Hoziroq. Nima istaysan? Feridening sendan qarzi bor ekan. Qarzini to'lamoqchiman. Keyin qizning qarzi ko'p. Keyin afsuslanib yurma. Qancha? 5 trillion. Bo'ladi, ammo 2ga bo'lib to'layman. Farqi yo'q. Qachon? Birinchisini hoziroq. Ikkinchi bo'lagini ham to'laymi? To'xta, nima qilyapsan? Nima istaysan o'zi? Feridega imzolatgan tilxating qani? Sefda. Bira meni o'ldir, og'a. Nima qilyapsan, iltimos? Bunday qilma, bunday qilma, og'a. Kerak emas. Og'a. Qizlar, qutuldik. Kimdir Metinning surobini to'g'rilab qo'yibdi. Endi bu qo'shmachada qarzimiz yo'q. Endi bu yerda bir daqiqa ham qolmayman, battar bo'lsin. Turqingga bir qara, bor, toshingni ter sotak.